Olma kinosida mani kichkinaligim o'ynagan qizcha, mana bu qizcha. Xudo xohlasa, kinoni ko'ramiz. Jonim, senga kino qiyin bo'ldimi o'zi, yo'qmi? Yo'q, qiyin bo'lmadi, yaxshi. Lekin qiyin rolda o'ynadim. Sizga eng qiyin payt qachon bo'ldi? Mana yig'lab berganlarimda sal qiyin bo'ldi. Да, yig'lab berganlari ozgincha qiynalgan. Kadr. Vaalaykum assalom. Ijodlaringizga omad. Keyingi karyerada omad tilaymiz. Молодцы, zo'r o'ynabsiz. Bitta yig'lab bering, bitta yig'lab bering. Hazil. Hayotda yig'lamang, xo'p? Kamila Alimova, marhamat. Kinolarda chiqarganmiz. Kamila Alimova, marhamat. Sizlarni ko'proq konsertlar bilan Nigina Jabborova, xalqimizni sevimli ijodkorlardan biri.